Assalomu alaykum azizlarim. Mana yana sizlar uchun qaror etaman. Va bundan juda ham xursandman qarindoshlarım. Hammaga rahmat kattakon. Azizlarim, mana bugundan e'tiboran 9-may sanasi xotira va qadrlash kuni bilan chin qalbimdan tabriklayman barchani. Ilohim o'tganlarda o'tgan joylari jannatdan bo'lsin, oxiratlari boy bo'lsin, ruhlari shod bo'lsin. Ilohim bemor bo'lib o'tganlarni dardiga shifo tilayman. Tayyor yurganlarni ishlariga rivoj tilayman. Ishlar oson bo'lsin. Mana shu 5 kunlik dunyoda hamisha sog'lom bo'ling ilohim. Tuproqdan kelganmiz, tuproq bo'lamiz. Kibrga berilib yashab bunudan. Ilmimiz kengligidan nima bilamiz? Osmonda yursang ham qulaysan bir kun. Tuproqdan kelganmiz, tuproq bo'lamiz. Kibrli zotlarni holin ko'r kuzatdi, hatto umoniga so'ng'ima tuzatdi. Umrimiz tugasa jannatga yuzladi. Tuproqdan kelganmiz, tuproq bo'lamiz. Kim ham xush ko'radi pismiq baxilni, eskicha o'qiylik charxlab aqlni, unutib qo'yamiz qadam naqlni. Tuproqdan kelganmiz, tuproq bo'lamiz. Nafsimiz ajdaho, iymonchi zaif, o'zdanmas shaytondan izlaymiz ayb. Yoshimiz yashaymiz qarib keksayib. Tuproqdan kelganmiz, tuproq bo'lamiz. Kim uzoq yashasa Allohdan himmati, so'ngida o'lchanar qadri yo'q qimmati. Hammaning boshida shu bitta qismat. Tuproqdan kelganmiz, tuproq bo'lamiz. Azizlarim, mana biz jome qadamiz. Shu o'rinda bo'lgan kun sohibini nishonlamoqchimiz. Bugungi kunda bugungi kun sohibi biz guruhimiz jamoalaridan biri, adminlardan biri Habibullo akajonni 40 yoshi bilan qutlamoqchimiz. Habibullo akajon, Allohim hamisha Allohim uyingizga nuri, qalbingizga huzuri, oilangizga baxti, o'rningizga taxti, ishingizga omad, qo'lingizga daromad, yaqinlaringizga quvonch, bir-biringizga ishonch ato etsinlar. Tug'ilgan kuningiz bilan chin qalbimdan tabriklayman akajon. Ilohim hamisha o'zingiz yorug' bo'lsin, umringiz uzun, rizqingiz butun bo'lsin. Topganingiz daromadli bo'lsin Ilohim, barakali bo'lsin Ilohim. Hamisha otangiz baxtiga sog'lom bo'ling Ilohim. Hamisha hurmatimda sizlar. Azizlarim, mana shu 5 kunlik dunyoda o'tayotgan umrimizni, vaqtimizni qadriga yetib yashaylik Ilohim. Hamisha bir-birimizni qadrimizga, yaqinlarimizni qadrimizga yetib yashaylik Ilohim. Mehr oqibatda, xursandchilikda, sog'lik salomatlikda bo'laylik Ilohim. O'tib boramiz. Kimlarga yoqmasdan, kimlarga yoqib hayot karvonida ketib boramiz. Umr ummonida hastik oqib o'tkinchi dunyodan o'tib boramiz. Kimlarga maloldir ko'zda yoshimiz,
goho halol, goho harom totgan oshimiz, goho mag'rur tutib, goho egib boramiz boshimiz, o'tkinchi dunyodan o'tib boramiz. Bargida yuramiz, goh shohida mol dunyo topib, baxti topolmay gohida qo'rilib alamning dardli yog'ida o'tkinchi dunyodan o'tib boramiz. Yashaymiz doimo qaygadir shoshib, tin olmoq yo'q aslo davonlar oshib, 5 kunlik umrda mansab talashib, o'tkinchi dunyodan o'tib boramiz. Yozmaymiz gohida onamizga xat, tosh tildan izlaymiz mehr muhabbat, yaqinlar diydori uchun topolmay vaqt, o'tkinchi dunyodan o'tib boramiz. Gohi guldir, gohi tikan tutganlarimiz, gohi boldir, gohi zavqon yutganlarimiz, kutmaydi gohida kutganlarimiz, o'tkinchi dunyodan o'tib boramiz. O'tkinchi shodligi, o'tkinchi g'amlari, tugamas tashvishi, tugamas kamlari, hayotning zavqini bilmay odamlar, o'tkinchi dunyodan o'tib boramiz. Azizlarim, mana bizni kuzatayotgan muxlislarimga, obunachilarimga, ijodkor do'stlarimga kattakon rahmat. Hammalaringizni borisaga shukr. Hammalaringiz hurmatimda sizlar hamisha mana shu she'riyatimni taklif etganidek, o'tkinchi dunyoda, g'animatli dunyoda hamisha mehr oqibatli, bir-birimizga sadoqatli, ahilchilikda, xursandchilikda bo'laylik ilohim. Guruhimiz, jamoamizga ko'z tegmasin ilohim, ahilchiligimizga ko'z tegmasin ilohim. Guruhimizda barakasini bersin ilohim. Yaxshi insonlar bilan ko'payversin ilohim. Hammalaringiz hurmatimda sizlar azizlarim. Rahmat, borisaga shukr. Habibullo akajon, endi siz uchun go'zal taronalar yangraydi. Tabrigimni qabul qilasiz degan umiddaman. Rahmat, hurmatimda sizlar hamisha e'tiborlashda rahmat kattakon azizlarim. Bizni kuzatishda davom etasizlar. Bizni kuzatayotgan ko'zlaringiz, eshitayotgan quloqlaringiz hecham dard chekmasin ilohim. Rahmat.